Jismoniy va yuridik shaxslar diqqatiga. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'riqlash bosh boshqarmasi xizmat ofisingiz yoki xonadoningiz xavfsizligi uchun ishonchli qo'riqlov xizmatlarini taklif etadi. Mutaxassislar qisqa muddatlarda siz joylashgan manzilga zaruriy vositalarni yetkazib, o'rnatib berishadi. Jismoniy shaxslarga imtiyoz tariqasida taqdim etiladigan qo'riqlov qurilmalari magnit kontaktli, harakatga va oyna sinishiga ishlovchi signalizatsiya vositalari va nazorat qurilmasini o'z ichiga oladi. Ushbu vositalarni o'rnatish va ularga texnik xizmat ko'rsatish mutlaqo bepul. Buning uchun siz 1131 aloqa markaziga qo'ng'iroq qilishingiz, NG Ahrana uz saytiga onlayn ariza qoldirishingiz yoki hududiy milliy gvardiya bo'limlariga murojaat qilishingiz lozim. Biz bilan mol-mulkingiz ishonchli qo'riqlanadi.